Dasturimiz davom etadi. Spirtli ichimliklarning salomatlikka, turmushga zarari haqida shu qadar ko'p gapiriladiki, ammo o'qigan boshqa-yu, uqqan boshqa degan naql bor. Achinarlisi, ichkilikka berilgan odam nafaqat o'zining, balki yaqinlarining ham tinchligini buzadi, sog'lig'i, obro'sini yo'qotadi. Ba'zan ichkilik tufayli oxiri o'lim bilan fojiali tugaydigan holatlar haqida ham tez-tez eshitamiz. İctimai tarmoqlarda Toshkent shahridagi tumanlarning birida yashovchi 3 nafar erkak va bir ayol spirtli ichimlikdan zaharlanib vafot etgani, bir kishi esa komada qolayotgani aytilgan noxush xabar tarqaldi. Muxbirimiz Ixtiyor Siddiqov ushbu voqea tafsilotlarini o'rgandi. Tomosha qilamiz. İctimai tarmoqlarda 3 erkak va bir ayol spirtli ichimlik iste'mol qilib vafot etgani haqida xabarlar tarqalgan edi. Bugun biz bilan suhbatlashgan shifokorga ko'ra, oxirgi 2-3 kunda bunday murojaatlar soni keskin ortgan va ularning barchasi aynan bir tumandan kelib tushmoqda. 10 oktyabr kuni taniqli internet nashrlaridan biri o'z manbasiga tayanib, 3 erkak va bir ayol spirtli ichimlikdan zaharlanib vafot etganini xabar qiladi. Bosh prokurorning matbuot kotibi Hayot Shamsuddinov ham o'z rasmiy sahifasida ushbu xabarni tasdiqlaydi. Biz holatni yaqindan o'rganish uchun Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazining toksikologiya bo'limida bo'ldik. Bu yerda esa 8-9 oktyabr kunlari kelgan bemorlardan faqatgina ayol kishi tirik qolganini aytishdi. Ayolning o'zi unga ulfatchilik qilgan turmush o'rtog'i va do'sti hayotdan ko'z yumganini ma'lum qildi. Erim o'rtog'ining o'g'lining tug'ilgan kunini nishonlashga borganmiz soat 6:30da. 50 gram stakanni 3ta bo'lib ichganman. 3ta odam bo'lganmiz. Ichib yurgan adamlar o'sha yo'ldan qaysin shu aroqni ichmasin, yashasin undan ko'ra. Shifokorlar bugun Yashnobod tumanidan spirtli ichimlikdan zaharlangan yana bir bemor og'ir holatda kelganini aytishdi. Holat bo'yicha rasmiy statistikani ochiq ayta olmasligini bildirgan shifokor aynan bitta tumandan bunday bemorlar va vafot etayotganlar soni ko'payganini ochiqladi. Bu alkogol surrogatlarida zaharlanishlar bizda bu yaqin tarixda uchramagan edi. Hozirgi bu mana massiv deymiz, ya'ni ko'pchilikni birgalikda birdaniga zaharlanib kelishi mana yaqin mana shu 2-3 kunda o'sib qoldi sonlari. Yana bizga ma'lum bo'lgani va eng tushunarsizi shifokorlarga bemorlarning aynan qaysi tumandan kelayotgani hamda o'limlar soni bo'yicha gapirish taqiqlangani bo'ldi. Surishtiruvlarimizga ko'ra qo'lbola spirtli ichimliklar Yashnobod tumanida keng tarqalgan bo'lishi mumkin va mazkur holat bo'yicha tergov harakatlari olib borilmoqda. Tibbiyot tilida bu alkogol surrogatlaridan zaharlanish deb panda yuritiladi. Bu juda og'ir daraja zaharlanishlar turkumiga kiritilib, hozirgi holatimizda ham kelayotgan bemorlarimiz aksariyati bitta tuman, bitta hudud territoriyasidan murojaat qilayotganligi, bu ichkiligimizni qaysidir bir manbadan tarqalganligiga gumon qilinish ehtimolliklari bor. Ixtiyor Siddiqov, Sanjar Shermuhammadov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.